Manchi hamma sportga borganman. 10 ta soldam chiqsa, hammasini terib tashlayman. Rostmi? Xullas, kimdir seni xafa qilsa, menga yetur. Bitta uraman, tamom uchib ketadi. Voy, sen shunaqa kuchlimisan. Ha, menda. Xullas, kim gapirsa senga, uyalmasdan menga yetur. Bobur degan bo'l. Shunday aytganman, taqit solaman. Bu kuchi o'zi qayerda olgandir? Voy, ko'zingga qarab yursam bo'lmaydimi? Bu meni yo'lim. Qanaqa qo'pol hozir ko'zlarni o'yib. Nima bor? O'zingni yo'lingni olsang bo'lmaydimi? Nima unga turtib ketasan? Qaralaring, o'zlaring menga turtdilaring. Gaplashasanmi? Gaplashamiz, yur bu yoqda. Bobur, qo'yib yuboray, qo'yib. Kuching yetdimi? Hozir ko'rasan. Hozir ko'rasan. Ushasanmi? Nechtasan o'zi? 20 taman. Menga desa 40 tan olib kelasan. Olib kelaman. Bitta o'zim javob. Bo'ldi, bo'ldi. Gap yo'q. Amakingi dodamni o'g'li javob. Nima qilyapti? Yur ketdik uyga. Sen boraver, o'zim boraman. Xayolparasi. Mashina? Mashina. Amakim kimligini bilasanmi? Amakim odam akasi. Menga nima? Ko'rdingmi, ketib qoldi, Nozik. Nima ishim bor ketib qolgan? Qo'rqitib yubording. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Uxlayotmidingiz? Bezovta qildimmi? Uzoq yo'ldan kelaman deb shunaqa uxlab qolaman. Uzr, uzr. Men ertalab yugurib turaman-da. Qarasam hech kim yo'q ekan. Soatim uyda qolib ketibdi-da. O'shaning uchun soat necha bo'ldi aytib yuborasizmi? Soat uchun uyg'otdingmi? Ha, iltimos aytib yuboring. 6 bo'ldi. 6. 6? Rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha. Uxlayotmidingiz? Yo'q, o'ynab o'tiruvdim. Uzr, bezovta qilib qo'ydim. Haligi soat aytaveramisizmi? Mashg'ulot qilib turaman-da shu yerlarda. Oshish uchun. Yon atrofda hech kim yo'q ekan. Soat kerakmi? Ha. 6dan 10 daqiqa o'tdi. 6dan 10 minut? Ha. Yana yarim soat yugurishim kerak ekan. Ha, rahmat. 1 soat yugurmanga desan. Nima bolos? Shaharda hech kim soat taqmaydimi? Bu shaharda uxlab bo'ladimi, yo'qmi o'zi? Nima? Soat nechi bo'lganini bilmayman. Assalomu alaykum. Nima deysan? Menga qarab bilaman, yugurasan ertalabdan ozish uchun men uchun bir qiyin. Soatni bilmayman, yozib qo'yibman u baraka topku. Bildim. Jahli chiqib turibdi. Men ham shuni o'qib qoldim-da. Bilmayotgan ekan. Aytib qo'y dedim, mana hozir soat 6dan aniq bo'lib 15 daqiqa o'tdi. Men ham shuni aytib qo'ydim. Yo'qol. Voy. Yaxshi gapni ham tushunmas ekansiz. Masiklar chiroyli. Nimaga chaqirgan ekan? Kecha jimotirlar. Jim. Xo'p. Hamma keldimi? Ha, hamma keldi. Ha, yaxshi. Hozir tekshiramiz. Bo'l, hop ustoz. Xo'sh. Xorroz. Men. Hop. Yaxshi, o'tiring. Sepkilcha. Men. O'tiring. Ay. Ko'zoynak. Men. Ha, yaxshi, o'tiring. Xo'p, qiltiriq. Men. O'tiring. Xayolparast. Xayolparast. Men. Qani. O'tiring. Xayol surib o'tiraveradi. Naynov. Naynov. Men ustoz. Bu izi qarang, o'tiring. Yaxshi. Baqaloq. Qani? Men ustoz. Yaxshi. Lampasha. Lampash. O'tiring. Rahmat. Tangim. Men. O'tiring. Tirjaygan. Men ustoz. O'tiring. Xo'p, hamma kelibdi. Ro'yxatda hamma bor. Qalay bo'lar ekan? Laqab qo'yish, a? Sizlar hali o'qituvchilaring laqab qo'yadigan bo'lib qoldinglarmi? Yo'q, ustoz qo'ymaydi. Laqab qo'ymayapsizlarmi? Ko'rsatib qo'yman sizlarga laqab qo'yishni. Men hali jizzaki ko'zoynak bo'ldimmi? A? Yo'q. Yoki qora qarg'amanmi, a? Siz yaxshisiz. Maktabdagi eng zo'r o'qituvchisiz. Unda ismim sharifim nima ekan? Saodat Ibragimovna. Yaxshi, yaxshi. Laqab qo'ymaymiz. Tushunarlimi? Ha. Umuman laqab qo'ymaymiz. Bo'ldi, shunga chaqirtiruvdim. Hamma dars darsiga borsin. Tushunarli, ha? Laqab qo'yish bo'lmasin. Nima chaqirdi o'zi? Bilmayman. Bilmayman. Bir soatdan beri kutamiz. O'shani yomon odati bor-da. Vaqtli chaqiradi-da, o'zi kech keladi. Telefon qilib Bir soatdan beri kutamiz, qani? Kutib o'tiramiz. Agar hozir kelmasa, ketib yuboramiz. Ha, bo'pti, ketamiz. Ketamiz. Kutib o'tirgandan ko'ra. Yurganlar. Qalay bolalar? Ana keldilar. Qorin to'ydimi? Yaxshi bitta yomon xabar bor. Hop, Milliy TVda bo'ldim. O'sha yerda bizaga shu Shohruxxonni ezmalamasdan taklifnoma berishdi. Qo'y! Ammo lekin yomon tarafi ham bor bu xabar. Nima? Yomon taraf shu. Nima? Bitta dona. A, bitta. Voy. Eshitinglar bolalar. Hozir tema. Shohruxxonni men ashaddiy muxlisiman. Hamma qo'shiqlarini yoddan bilaman. Hop, hop. Instagram bor, to'g'rimi? Ha, bor. Har bitta rasmiga like bosib chiqqanman. Xullas kalom, men olib keldimmi, men tushsam yaxshi bo'lardi. To'g'ri? To'g'ri. To'xta, meni ham haqqim bor. Ne? Shohruxxonni orqa mahalladagi eng yaqin qo'shnisiman. Tushundingmi? Kiyinishimni qara. O'shanga o'xshab havas qilib, xuddi shunaqa kiyinaman. Qo'shning bo'lsa nima? Olib kelganman. Demeli. Men kirishga haqliroman. Tushunmadim. Bu meni qarindoshim. Yurishlarim ham o'xshaydi. Uzoq qarindoshim. Hop. Xullas, men kiraman. Men qarindoshim. Nima bilinki? Qatorda qarindoshlar o'tiradi. O'z qaysi joyga? Qani? Ana. Ana meniki ekan. Rahmat. To'xta. To'xta. Mana o'rtaga qo'yamiz. Nega biletni men olib kelar ekanman-u, sizlar konsertga tushasizlar? Hech qanaqasiga. Men tushaman. Men qarindoshim. Endi nima qiling? Men qo'shnim. Nima qiling qo'shning bo'lsa? Men olib keldim-u. Kiyinishimni qalay havas qilib shunaqa kiyinaman. Endi nima qiling? Ko'zlarim ham o'xshaydi, ko'rdingmi? Qattiq o'xshaydi. To'xta, to'xta. Baqirmaymiz. Nima? Urushmaymiz. Hozir Boburdan so'raymiz kim tushishini. Bo'ldimi? Voy, Bobur, taklifnoma. Bobur qani? Bobur qani? Voy, qani? Bobur! Turnacha, turnacha. Uchib ketadi. Turnacha, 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 turnacha uchib ketadi. Gula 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 gula. Turnacha, turnacha o'ynaymiz, o'ynaymiz. Turnacha, turnacha. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qo'y. Tuzukmisiz? Ha, keling. Mana shu bolacha sizlardan emasmi? Bola? Voy. Yo'q. Bizniki mana hammasi shu yerda o'tiribdi. Voy. Voy. Palakat. Ha, tinchlik. Bolani adashtirib olib ketib qolman. Xo'sh. Yo'q, bola-ku mayli. Qaysi bog'chadan olganim ham esda yo'q-da. Bog'chasini ham bilmaysizmi? Yo'q. Qaysi bog'cha bu? Bumi? 247-Turnachi bog'chasi. Turnachi? Voy. Mana qarang, qatta bog'cha bor yaqin atrofda? A, bor. Chiqishingiz bilan o'ng qo'lga yurasiz, svetofordan chapga. Ha, o'ngga chapga. Ha, ota-onasi ham qidirib yurgandir. Ha, endi qidirasiz deb. Birovni bolasi. Yaxshimisiz? Kallam qursin. Rahmat. Ish qilib amallab topib olarmiz. Ish qilib ota-onasi oldiga yetkazib yuboring. Shunaqa. Bolalar, chalg'imaymiz. Turnacha, turnacha.